Nima uchun sizlarga maqsad nima o'zi bozorga teginma deyishdan maqsad? Ana aloq kim qaysi hokim qaror chiqdi biz uchun? O'zga chiqayapman. Dalada yurtmida aka hozir. Boramiz, dalada bo'lsa ularga boramiz. Nega jerman madaniyatda gaplashaydi? Joydan podvallik yo 3 qavat yo 4 qavatli katta market tushadi. Loyiha hozir xomaki loyiha bo'lyapti. Xohlasin bozor narxida narxlab naqd pulni oladi. Mendan keyingi odam kelsa ham xuddi shunday qonuniy ishni davom ettiradi. Ovoz berilmaydi. Sizga men ruxsat berdim ha? Bo'ldi, savol yo'qmi boshqa? Ayrimlar hali tushunmayotgan. Chunki xalqda ishonchsizlik bor. Qaysi ma'noda? Do'koningizga turasiz, agar rozi bo'lmasa buzmaysiz. Zamonaviy do'konga o'tsa, u albatta rozi bo'ladi. Lekin miblar bor, hammasini uydan kesib ketyapti ku narsaga. Hammasi nimasida? Hammasi nimasida? Yo, buzdiyotgan yo'q. Siz buraya noto'g'ri savol berdingiz. Yo, men sizni o'shaning juda ham ehtiyot bo'lib, xalqni yomon ko'rinmasligi uchun hozir biz ehtiyot bo'layapmiz, xalqni norozi qilmasin. Men hozir xonadan chiqmasligim mumkin edi. Qo'rqadigan joyim yo'q, kirib mo'g'ona gaplashyapmiz. Biz hokimdan siyomga va'da qiluvdi. Mana bugun 2021-yil yoki 2022-yil yo'q devordi. Lekin men tushib keldim. Rahmat tushgan. Juda yaxshi bilaman zaps qilganlarni. O'shaning juda ham ehtiyot bo'lib, xalqni yomon ko'rinmasligi uchun o'zga chiqayapman. Dalada yurtmida aka hozir. Boramiz, dalada bo'lsa ularga boramiz. Ki qurilish mo'g'oni ham bormi? Mo'g'oni bor. Shuni ham chaqirib bersangiz. Qurilish mo'g'oni ham. Bilaman. O'rni emas, biz zaps chaqiramiz. Menda-ku. Aka, qarang. Aka, uni zapsdan chaqir. Biz bu maxfiy zonaga kelganimiz yo'q. Shuna chaqirganimiz yo'q. Ha? Hokimmi shu? Ha? Hokim yo'q dedingiz ki. Hozir ketgandirda. Men yaqin edi. Chaqiraman. Endi orqadan ketyapman. Mana shu ham hokim. Men yana. Mali kimshori normal turdi. Shamdan to'g'ri kelgan. Sonra davlat organi ekan. Bu shuncha ish. Davlat organi? Davlat organi hokimiyat. Hokimiyat xalqqa xizmat qilish kerak aka. Biz masalan bergan. Biz nima qilyapmiz hozir? Men nima qildim aka? Men aytayapman, madaniyatda gaplashaylik deb. Men ham madaniyatsiz qilyapman. Ish to'g'ri kiyib, shapkani normalmi? Bu yer o'zini tanishtiryapti. Bozorni reja bo'yicha bozor joyi to'liq buzilib, joydan podvallik yo 3 qavat yo 4 qavatli katta market tushadi. Prezident qarorida Jarqo'rg'on, Qumqo'rg'on yana tumanlarga bittadan eko bozor market qurilish qaror chiqdi. O'sha bo'yicha hozir loyiha ishga amalga oshirilyapti. Tuman deputatlari sessiyada tasdiqlagan tadbirkorlar bilan bevosita muloqot olib borish to'g'risida roziligi olingan. Endi sessiyada rozilik berilgan deputatlar. O'sha bozor hududidagi bozor hududidan tashqaridagi tadbirkorlar bilan muloqot olib borish. Biz 3 marta uchrashdik. Loyiha hozir xomaki loyiha bo'lyapti. Chunki tadbirkorlar oldindan ogohlantirishimiz kerak ularni. Har bitta bozor qurilgandan keyin, market qurilgandan keyin har bitta do'kon egasiga oziq-ovqat do'koni bo'lsa oziq-ovqat, xo'jalik mollari bo'lsa xo'jalik mollari, boshqa do'kon bo'lsa boshqa turdagi do'konga joyiga xuddi shu kvadratda yangi binodan joy bepul beriladi. Endi agar tadbirkor xohlamasa, xohlasin bozor narxida narxlab naqd pulni oladi, xohlasa pulini olib boshqa joyga o'zi chiqib ketadi. Yo'q, men shu yerdan olaman desa, bozor joyidan joyiga do'konga do'kon bepul, har bir qavat nima yo'nalishda belgilangan bo'lsa shu bo'yicha xuddi shu kvadratga shu kvadrat joy beriladi. Tayyor qilib do'kon qilib beriladi. Prezident islohoti bor, hech kim kuydirmaydi. Men hokimiyatda ijrochi odamman, davlatda. Mendan keyingi odam kelsa ham xuddi shunday qonuniy ishni davom ettiradi. Buzishdan oldin har bitta tadbirkor bilan shartnoma qilinadi. Qachonga, qaysi joylar, joyigacha ko'rsatib beriladi. Mana shu bitgandan keyin shu joy sizniki deb. Uning hozirgi masalan, misol uchun 20 kvadrat bo'ladigan bo'lsa kamida 20 kvadrat beriladi. Tayyor do'kon beriladi, zamonaviy do'kon. Demak, siz yig'ilish qildim deb aytasiz, protokol tuzildi deyasiz, keyin deputatlar ham o'sha yerga qatnashib, ularda ham sessiya bo'ldi, Deputatlar yig'ilgan bo'lsa, xalqni o'rniga ovoz berishdimi ular? Ovoz berilmaydi. Deputatlar ko'rib chiqiladi, shu qaror ijrolari bo'yicha deputatlar o'sha tadbirkorlar bilan muloqot olib borishga bizga ruxsat berdi. Biz ular bilan biz muloqot olib boramiz. Rozi tadbirkorlar bor, ayrimlar hali tushunmayotgan. Chunki xalqda ishonchsizlik bor. Qaysi ma'noda? Yig'ilishingizda aka mana shu ovoz aytyapsiz-ku, mana rozilik oldik deyapsiz ko'pchidan. O'sha yig'ilishda prokuratura tizimi, adliya tizimi ham qatnashdimi? Qatnashdi. O'sha sizning protokollaringizda o'sha adliya tizimining hammasi bor.
Yo, rozilik xati olib biz teraga 2 marta gaplashdik. Hammasi rozi bo'ladi. Norozi bo'lsa hech qaysi buzilmaydi. Biz rozi qilib, joyiga joy berib, bozorni joyidan o'sha yerdan olinadi. Shu gapingizga turasizmi? Agar rozi bo'lmasa buzmaysiz. Yo'q, yo'q, rozi bo'lsa deyapman. Yo'q, rozi bo'lish kerak. Sababi zamonda hozir talab, hozirgi shoshmay turing. Yo'q, sizga majburiy deyotganim yo'q. Rozi bo'lish kerak deb aytaman. Yo'q, rozi bo'lish kerak. Sababi biz tushuntirgandan keyin zamonaviy do'konga o'tsa, u albatta rozi bo'ladi. Zamonaviy qanaqa zamonaviy? Zamonaviy xuddi Toshkentdagidek katta katta market bo'ladi. Ichida yoritish, isitish, sovutish, hamma sharoit bo'ladi. Jarqonda shuncha yurib kelyapman. Asfaltlar Toshkentnikida emas. Birinchi asfaltdan to'g'rilanmaydimi mana narsalar? Nimani? Asfaltdan to'g'rilash uchun xalqimizning 80 milliard atrofida kommunal soliq, boshqa-boshqa to'lovlardan tumanda qarzi bor. Aholi vaqtida to'lamayapti. To'lamaganligi sababli biz aytgan rejamizni vaqtida bajara olmayapmiz. Aholi to'lamayapti. Siz agar bizga yordam bermoqchi bo'lsangiz, mana shularni muloqot qiling, o'shalardan so'rang, elektr to'layaptimi, yo'qmi deb. Qarzdorliklar hammasini onlayn qilingan-ku? Assessa bo'lyapti, hammasi emas. Etapni bo'lyapti. Etapni bo'lyapti. Deyarli bo'lgan yo'q. Deyarli bo'lgan. Qarzi bor hammasini. Hammasini emas. To'lagan odamlarim bor, to'lamagan odamlarim bor. To'lamagan umidlar bor, hammasini uydan kesib ketyapti-ku narsaga. Hammasini emasda. Hammasini emas. Rozi bo'lishi kerak dedingiz. Yo, biz ularni albatta muzokara olib boramiz, hammasini roziligi bilan bo'ladi. Demak, rozi bo'lmasa buzmaysiz. Yo, endi qarorda yozilgan, o'qinglar. Yo, qaroringiz sizda endi tuman miqyosida chiqargansiz. Prezident farmon qarorlari bor, protokollar bor, Vazirlar Mahkamasi qarorlari bor. Bir yuzi buzdi deb aytganingiz. Yo, buzdi deyotgan yo'q. Siz unaqa noto'g'ri savol berdingiz. Yo, men sizni savol. Yo, prezident islohoti va qarorlarida ko'rsatilgan hamma tartib deb savol aytyapman. Tartib keltirilgan. Ha, men buz, yo, buz deb gapirganim yo'q, siz chalg'itmang meni. Shuning uchun chalg'itib savol bermang siz. Yo, prezidentimiz farmonlari bor dedingiz-ku. Yo, umuman islohot to'g'risida gapiring. Yo, islohoti bor degan buzilish masalasi deyoqdi u narsa. Kimga murojaat, yo, murojaat qiluvchi kerakli tashkilotlar so'rasa biz taqdim qilamiz. Yo, shaffof bo'lish kerak bu narsa. Hali ham shaffof bo'lyapti. Hali kerakli tashkilot so'rasa-da. Tashkilot qaysi biri oldingizga keladi aka? Xo'p, keladi, nimaga kelmaydi? Shu bugungacha. Yo, siz unaqa siyosat qilmang. Yo, nima degan siyosat aka? Siz keldingiz, men qabul qildim, to'g'rimi? Rahmat qabul qilgan. Shuning uchun unaqa chalg'ichi savol bermang. Chalg'itishatganmi yo? Yo, siz chalg'ichi savol beryapsiz. Kechirasaka, bor chalg'itgan bo'lsam aka, uzr so'rayman. Men ham noto'g'ri gapirgan bo'lsam. Lekin biz hozir shu bozorga bordik, bozordagi hududni o'rganib chiqdik. Masalan, bozoringiz renovatsiya, rekonstruksiya degan narsaga talab emas. Talabga ham kerak, nima deydi, muhtoj emas. Kerak. Sabab o'sha yerda 2 marta yoshi katta ayollarni, bobo bir momani, bir bobo kishini mashina bosib ketdi. Xalqaro trassa. Katta mo internetlarga ham chiqdi ko'rdilar. Birinchidan yo'l kichkinalik qilyapti, M41 xalqaro yo'lga. Ikkinchidan burchakda joylashganligi uchun hozir ko'ryapsizlar, nimaga bor rasmga olmayapsizlar? Xalqni biz 5-6 marta borib muloqot qildik, iltimos qildik. Noqonuniy borib bozorni ko'chasiga savdo qilyapti, ko'rgan bo'lsalar. Bozordan tashqarida demoqchimisiz? Ha, o'shalar nima ish qilyapti? Kim? Nalog nima ish qilyapti? Hammasini tartibga olish uchun sig'magani uchun tadbirkorlar joy so'rayapti bizdan. Kechirasiz aka, siz hokim. Men savolim javob berang, keyin siz savol ustiga savol mindiryapsiz hozir. Odamlar tadbirkor ko'payapti, xohlovchilar ko'payapti. Shuning uchun biz hozir bu yerga 180 ta do'konni joyiga kamida 500 ga yaqin do'kon bo'ladi. Yana bir marta aytaman, hech kim hech kimni kuydirmaydi. Qarang aka, siz aytayotgan ikkita bozorda boshqa joydan qursa bo'ladi-ku? Boshqa joyda qurilmaydi. Markaz mana shu yer eng aholi uchun qulay, kelajakdagi loyihalar tasdiqlangan ko'p qavatli uylar, shahar atrofiga ko'chani nari tarafi, mana bu mahallalar ham kelajakdagi 2030-2050 yillarda ko'p qavatli uylar urbanizatsiyada ham qonun chiqqan bizda. O'shaning uchun markaz shu yerda tanlangan. Hech qayerda hech kimni ko'chiradi. Yo, hali hech narsa tasdiqlanmadi. Prosta bu hammasi loyiha bo'lib turibdi. Bu hozir mana bu M41 yo'lini hozir siz baribir shu holatda ketadi. Shu holatda turadi demoqchiman. Yo, buni bunday kengaytirish uchun respublikadan loyiha qilib berganmiz. Endi buni manbadan fondning mablag'iga qarab uni qachon kengaytiramiz, respublika fond hal. Lekin agar bozorda agar siz rekonstruksiya qiladigan bo'lsangiz, u yo'l shunday holatda tursa, bu yo'l. Yo, yo'l kengayapti. Yo'lning yonida turgan do'konlar bor-ku, ikki qavat. O'sha do'konlar hammasi stenga bo'lib qoladi. U yerda do'kon qurilmaydi.
Ya o kengaygandiki o xavfsizlik hech qanday chora ko'rmaydi. Yo, yo'l osti, yo'l usti yo'llari, yo'llar yopilib, mana shunday sharoit. Bozor teginma, yo'l ostidan yo'l qilsam bo'ladi-da. Qaysi? Yo, nima uchun sizlarga maqsad nima o'zi bozorga teginma deyishdan maqsad? Biz zamonaviy bozor qurmoqchimiz, tadbirkorni kuydirmoqchimiz. Joyiga joy yangi zamonaviy izlanib bermoqchimiz. Ularning aytishicha 5 yilda ichida ona shu do'konda oldik-da. 5 yil. Yo, 5 yil bo'lmagan, ko'p bo'lgan. 2 yil ham bo'lganlari ham bor, atrofda qurilgan do'konlar. U qani alo, kim qaysi hokim qaror chiqdi buzish haqida? Shunaqa deyapti. Kim aytayapti? Men aytayapti, sizlarda yollab keldi deb misolchi menga yolg'on gapirsa, men ishonmayman-ku. To'g'rimi? Sizlar nima uchun ko'chadagi mayli, men o'rda audio zapislarimni men aytganman. Hech kim hech kimni kuymaydi. Men juda yaxshi bilaman zaps qilganlarni. O'shaning juda ham ehtiyot bo'lib, xalqni yomon ko'rinmasligi uchun, xalqni norozi qilmasligi uchun aytilgan. Endi xalq bilan ishlagandan keyin chidash kerak. So'kadimi, so'kmaydimi? U shu orqaga qaytsak, mana shu xalq deb gapiryapsiz, faqat o'zingizda, ya'ni sizning ohangingizda xalq deb aytasiz, lekin xalq norozi bo'lib turibdi-da. Yo'q, xalq norozi bo'layotgan yo'q. Ayrim tadbirkorlar norozi. Xalq deganda, tumanning xalqi 220 ming xalq. Yo'q. Eshitingda, xalq demangda siz, o'sha yerdagi faoliyat yuritayotgan tadbirkorlardan bir qismi norozi bo'layapti desangiz, yo'q. Men bir qismi emas. Yo'q, men isbotlab berishim mumkin. Juda ko'pchilik shunday hozir oldingizga olib kelaman. Men do'konimni buzib, yangi zamonaviyga men roziman deydiganlar hozir. Akajon. Akajon. Shuna bozorga boraylik. Agar o'shada boribcha bozorda agar aytsa, men roziman deydiku siz tarafingizga. Yo'q aka, men shunday hozir telefonimizni ham qissamizga tiqamiz, hech narsa qilmaymiz. Bo'ldi, hozir kutib turasizlar. Men nechta kishi kerak hozir? Ishdan o'sha bozorga boraylik. Biz rozimiz desin. Siz rozi bo'lishi shart degandan qilib gapiryapsiz. Endi biz bunga narsa yo'q. Men shart aytganim yo'q. Chunki zamonaviy do'konni hech kim atkas qilmaydi. Biz chuprosta xalq u yerda hozirgi zamonaviy emasmi? Xalq bunday qilyapti-da. Zamonaviy kirmaydi bu. Hozir xalqning bitta notushunmay turgan joyi, ular ozgina ishonchsizlik bu. Mabodo buzib bermay qolishi mumkin degan narsadan xavotir olyapti. Biz o'shanga kim qiladigan bo'lsa bu ishni biz kafolat olib beramiz. Shartnoma qiladi, hammasini qonuniy qilib chizmasi respublikadan tasdiqlangandan keyin, misol uchun o'shandagina buzadi. 200 ta xona, misol uchun do'kon tushyapti. 200 ta do'konning A blok 1-chi, 2-chi, B blok 8-chi, 10-chi degandan keyin o'sha tadbirkorlar keladi. Tadbirkor aytadi, mana senga shu joy bo'ldi, mana chizma tasdiqlangan. Hamma hujjat asoslanadi. Keyin ularni kelishuv shartnoma qilinadi. Hokimiyat 3-chi tomondan qatnashadi. O'shanda xalq kuymaydi bu yerda. Bizda jargonda juda ko'p buzilishlar bo'lgan. Hammasini pulini, misol uchun 50 million, 60 millionlik kattaj uylar bo'lgan bo'lsa, joyiga 120 million, 150 millionlik to'lab beradi. Faqat bitta iltimos bo'ladi sizlardan. Sizlarni hech qachon men qoralamoqchi emasman. Sizlar bor, hamma tartib kelib o'zi tiyilib turadi-da, chiqib ketishdan. Agar sizlar bo'lmaganlaringda, balkim bizning harakatimiz balkim noto'g'ri yo'lga ketib qolishi mumkin edi. To'g'rimi? Hozir biz ehtiyot bo'layapmiz, xalqni norozi qilmaslik uchun. Hozir yana sizlar keldilaring. Men hozir xonadan chiqmasligim mumkin edi. Lekin menda unday qo'rqadigan joyim yo'q, kirib mog'ona gaplashyapmiz. Balkim ertaga shu ish bo'lgandan keyin hamma rozi bo'lgandan keyin sizlar aytishlaringiz mumkin. Kelasizlarda mana bu videoni qo'yasizlar hozir. Mana bu 2020 yil noyabrdagi syomka. Hokim va'da beruvdi, xalq norozi, ayrim tadbirkorlar norozi edi. Biz hokimdan siyomga va'da qiluvdi. Mana bugun 2021 yil yoki 2022 yil. Bugun shu zaniya qurildi-da, hokimiyat, umuman davlat organlari, sektorlar, mas'ul mutaxassislar va'dasida turib, keyin tadbirkor kiradi. Haqiqatdan men oldingizda norozi bo'luvdim, ishonmovdim. Bugungi kunda mana chiroyli do'kon oldim. Haqiqatdan ishonsa bo'lar ekan deb. Hech qanaqa to'lovlarsiz oladi. Joyiga joy, hech qanday, masalan, to'lov qilmaydi. 10 kvadrat do'kon bo'lsa, 10 kvadrat joyiga joy bepul. Yo'q, hech qanaqa to'lov bo'lmaydi. Qarang, dedingiz, shoshmang. Sizga siz aytgan ekansizki, 2 yil ishlatgandan keyingina sizga nomingizni o'tkazib beramiz. Yo'q, bekor ayt. Bunday gap bo'lmaydi. Yana bir marta deyapman. Bugun buzilish kerak bo'lsa, bugun biz shartnoma qilamiz. Kim bilan, kim bajaruvchi bo'lsa. Siz aytasiz, siz do'koningiz bor misol. 16 kvadrat. Biz shartnoma qilamiz. 16 kvadrat palonchining shu do'koni davlat zaxirasiga olib buziladi. Siz shunday tashab chiqib ketasiz. Mana shu market palonchi chislolarga, taxminiy shu chislolarga biz to'liq 16 kvadratiga, 16 kvadrat joyiga joy degan, o'rniga o'rin, hech qanday ortiqcha to'lovlarsiz beriladi. Mabodo tadbirkor 25 kvadrat olaman deb qolsa, 16-inchi joyiga 16 beradi-da.
25 oladigan bo'lsa, qolgan razinsani o'zlari quruvchilar bilan kelishilganda kattalashtirib olishi mumkin. Lekin mana shu kishi tadbirkor bo'lsa, do'konni tashlab ketadi. Necha yil masalan qurilishini amalga oshiradi desam, o'sha davr mobilnida u savdo qilmadi. Yo, endi uni to'g'ri savol beraman. Uning uchun biz pillaxonaning joyi degani biz tadbirkor faoliyat tirikchiligi bo'ldi. Shunday. Faoliyatini vaqtincha yuritish uchun biz u yerdan magazin, do'kon qilyapmiz. Kimdir xohlasa uni oladi, joyiga joyib o'tib ketadi. Kim xohlamasa o'sha yerga boradi-da, bu zaniya bitguncha o'sha yerda faoliyatini yuritib turadi. Arenda to'la. Endi u o'z kelishilgan shartnoma. Bu bozordagi o'sha faoliyatini sizlarga rozi bo'lib beryapti. Lekin yo, bermayapti-da, bermayapti. U manfaat bor-ku unda. Yangi zamonaviy do'kon olyapti-ku. Yo, zamonaviy. Lekin bu holicha taklif loyiha. Balkim oziq-ovqat do'konlar atrofida bo'lsa, savdoga qarab hammasi kelishilib o'zlari bir-biriga nima muzokara olib, munozaraga kelib amalga oshirdi. O'shani muzokara degan joyga o'sha narsani kiritsa bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Ya hozir zarar ko'rib boshqa joyga borsa, boshqa joyga u yerga arendaga o'tirsa, u arendasini masalan bozordan ikki barobar pul topsa bo'ladi. To'g'ri aytyapsiz. U yerda esa zararga o'tirsa. Endi hozir xomaki loyiga bo'lgan uchun balkim o'sha variantni ham ko'rib chiqamiz. Bir xil tadbirkor bor, juda ham yaxshi savdo qiladi. Ular rozi bo'lishi mumkin. Bir xil tadbirkor bor, kunlik daromadini topib beradi, boshqa topib. Ko'rib chiqamiz, balkim uni o'sha aytganingizdek, bu do'kon bitguncha borib bepul faoliyat yuritib turishga balkim shunday bo'lishi mumkin. Hali bu hammasi loyiha bu. Xomchoq. Ha, imini tuman hokimi qarori ham chiqqan yo'q. Yoki bir to'xtamga kelib, mana loyiha bo'ladi ham degan yo'q. Lekin siz hozir bo'yamani qarang, tuman hokimining qarori chiqqan yo'q dedi. Qaror emas, eshiting. Tuman hokimining qarori chiqqan yo'q. Tartib bo'yicha biz o'sha bozorni boshqatdan rekonstruksiya qilib aholi bilan muzokara olib borishimiz uchun deputatlar bizga ruxsat berish kerak. O'shani deputatlar ko'rib chiqqanda proyektlar ko'rib, haqiqatdan xalq norozi bo'lmaydi. Joyiga joy olsa, xalq kuymasa, boya aytgandek farq bo'lmasa, mayli biz ruxsat beramiz, sizlar xalq bilan o'sha tadbirkorlar bilan muzokara olib boringlar deb ruxsat bergan qaror chiqdi. Kechirasiz, mana shu tadbirkorlar oldiga borganda birinchi savolim, ushalardan shu so'ragan narsa, deputatlaringiz kim dedim, deputat tanimaydi. Endi o'zlari kelmadi, bizda rasmi bor. Yo, deputatlarda rasmi nima kerak? O'zi rasmi. Eshitingda, siz shoshilyapsiz. Biz tadbirkorlarni chaqirdik. O'sha sessiyada deputatlar qatnash, tadbirkorlardan kim xohlagan bo'lsa qatnash, biz hamma rasmi turdi. Deputat qatnashgani yo'q. Yo, deputat ham, deputat sessiyasiga tadbirkorlar ham keldi. Mana shu. Yo, men hozir. Yo, deputat bormi, o'zim guvohman. Hamma aytayapti boya, kreditlar qanaqa to'laymiz deyapti. Qanaqa to'ladi ekan, biz to'lagandan keyin joylar. Biz, yo, men o'zim javob berdim-ku hozir. Faoliyat bo'lmaydi deb aytdik-ku. Yo'q, u turgan. Yo'q, ayrimlarniki bor. Uni to'g'rimi? Yo, eshiting, to'g'ri savol. Krediti bo'lsa, biz faoliyatini aytdik-ku, nariyaqa borib qilaveradi faoliyat. O'shandan to'laveradi. Biz faoliyatini to'xtatmayapmiz, joyiga joy beryapmiz ishlab turishga vaqtincha. U yerda savdo bo'lmasa-chi? Nimaga savdo bo'lmaydi? Bozor, dehqon bozor o'sha yerga ko'chadi hammasi. Butunlay. Hammasi butun boshib vaqtinchalikka, to'g'rimi? Yana keyin bitgandan keyin tadbirkorlar xohlagan tadbirkor bozor bilan yana qaytib ko'chib keladi yangi binoga. Kimning do'koni bo'lsa, xohlasa agar tadbirkor joyiga joy beriladi. Lekin bu narsa emas, tuman miqyosidagi narsa bo'lyapti. Bu narsaga bo'lsa, Vazirlar Mahkamasi bizning Termizimizda ham yubileyni bozor buzilgunicha o'sha narsani shaffoflik qilib ko'rsatmadi qog'ozini. Vazirlar Mahkamasining qarori bor, unisi bor, bunisi bor deyapti. Lekin u narsa tuman miqyosida, shahar miqyosida bo'lyapti. Hokimlar chiqaryapti o'sha narsani, rekonstruksiya masalalari hammasini hokim chiqaryapti. Sizni masalan o'zingiz aytyapsiz, deputatlar kelib. Endi u payt tartib boshqacha edi. Hozir endi tartib nima bo'ldi? Birinchi navbatda xalqni norozi qilmaysan deyapti. Birinchisi. Shuning uchun biz har bittasidan bittalab periga olib boramiz. Ishonch yo'qda u ko'pida. Shuning uchun norozi bo'lyapti. Agar biz ishontira olsak, bu tasavvur qilgandan keyin hech kim norozi bo'lmaydi, meni o'ylash. Sizni diskussiyangizdan biz qoniqdik. Lekin mana shu orqaga qaytsak-da, siz hozir bozorda borib, hozir 1 minut, uzr. Da, sababi boshqa inolarim bor hozirmi, rejalarim bor. Chet elliklar, germaniyaliklar bilan loyihani hozir ko'rish kerak. Men xalqni oldiga, tadbirkorlar oldiga u yoqqa ham borganman, bu yerda ham gaplashganmiz. Yana bir marta aytayapman. Hali tasdiqlanmagan loyiha uchun ular qayta-qayta borib, ha deb bezovta qilaverish. Bezovta qilib kim uni buz degan yo'q, hech kim ko'chib chiq degan yo'q, buz degan yo'q. Biz aytayapmiz, shunday loyihalar taklifi ishlab chiqilyapti. Sizlar fikrsi bo'linglar. Nima uchun bu? Ertaga mobodo roziligi buzadigan bo'lsa, ortiqcha xarajat qilib bir joyga eshik, bir joyga kamera, bir joyga boshqa narsa qilmasin.
Bunu eşitgan odam qo'shimcha rasxod qilmay turadi, ortiqcha rasxod. Shuning uchun aytilyapti xolos. Haqiqatga yaqin bo'lsa, o'sha sizga rozilik bergan deputatlarni ham olib, buni siz bormasangiz ham, deputatlar shu xalqni nimasini eshitib kelgan deb aytdingiz, ular rozilik berdi deyapsiz. Deputatlarni olib, chunki deputat sizni oldingizga xalqni dardini kelib aytadigan odam bular. Shu deputatlarni bizga qo'shilib berib yuboring. Boraylikda bozorda shu o'sha deputatlarni oldiga aytsin. Roziligini qancha odam rozi bor ekan, o'shani bilaylik biz. Shuncha odamni roziligini bu ko'raylik. Yo'q, hozir yana bir aytibman, bizga asos bo'lgandan keyin borib-yurda biz peregovor muloqot boshlaymiz. Hozir yo'q, tasdiqlanmagan xomaki loyihaga borib, deputat borib u bu qila olmaydi. Hozir barasizlarda deputatlar kelib muzokara qilyapti, lekin hali qarorni tayini yo'q deysizlar. Sizlarga asos bo'ladi. Sizlar to'g'ri gapirgan bo'lasizlar. Biz hozir xomaki loyihani hammaga ogohlantiryapmiz. Shunday qilib loyihalar ishlab chiqilyapti. Ertaga loyiha amalga osh tasdiqlanadigan bo'lsa mana shunaqa shunaqa deb tushuntirgan. Agar yaxshi tadbirkor bo'lsa, masalan uchun eski ravon minib yurgan odamga yangi jentra taklif qilsa, joyiga joy bersa hech kim atkaz qilmasa kerakmi? Yo, siz savolda chegaradami? Sizga ruxsat berdimi? Yo, ruxsat berdim. Sizga men ruxsat berdimku? Yo, chunki mana bu tadbirkor keladi. Yo, eshitingda. Sizga men ruxsat berdimmi? Bo'ldi, savol yo'qmi boshqa? U qolganlar o'zi muhokama qilib oladi. Ke, to'g'rimi? Sizlar keldilaring, men sizlarga ruxsat berdim. Chunki insoniylik nuqtai nazardan shu tomoni, chunki sizlar degan bu ishlaring uzoqdan kelgan bo'lsanglar, agar hozir muloqot qilmasak, siz aytishingiz mumkin, haqiqatdan u g'udda ekan ekan deysiz. Yo'q, biz unda demaymiz. Menga aytishdi birdan, blogerlar kelishgan, shuning uchun o'zim tushib keldim. Lekin hech kim bormaydi bozorga biz bilan xalqni ovozini mana shu yo'q, qaror loyiha tasdiqlanmaguncha xalqni borib biz bezovta qilish noto'g'ri bo'ladi. Prosta biz hozir lekin ichki tartibda chiqarganku siz tasdiqlangan bayonnomalarni bor dedingiz. Sessiyada sessiya deputatlar muloqotga rozilik bergan. Muloqotga faqat. Ha. Hozir borib buz, hech kim buzi olmaydi, men ham buzdim. Rozilikni olish uchun muloqotga rozilik bergan. Ha, endi biz muloqot olib boramiz. Muloqot qilamiz. Yo, rozi bo'lmasa emas. Biz joyiga joy taklif qilamiz. Ulardan rozi bo'lmasdan nima qabul qiladi? Sababi zamonaviy hamma xohlaydi. Masalan, yo'q. O'z xohishi bilan qabul qiladi. Aka, men hozir dumbira chetayotgan, men savolingizga javob beraman. Xalq u xalq xohlamaydigan xalq yo'q. Hamma bizda O'zbekiston Jarqo'rg'on xalqi zamonaviy sivilizatsiyasi rivojlangan, ongi rivojlangan xalq. Eski zaniyadan ko'ra yangi zaniyada borib savdo qilish hamma xohlaydi. Aka, mana shu uzoqqa bormang, sivilizatsiya deyapsiz, mana qarang, suv mana shu yerda kelyapti. Mana aka, uzoqqa boring. Hozir shunga oddiy misol, suvoqxonani chaqiramiz. Nima uchun shotchigi yo'q buni? Shotchigi yo'q. Zamonaviy deysiz-da. Zamon talabi bo'lsa, shotchigi yo'q mana shu. Eshitib turing-da. Hammaning hozir zamon talabiga qarab, hamma narsa 100% suvga shotchigi yo'q, davlatni aldayapmiz-ku mana aka. Aldamayapmiz, yopiq turibdi. Yopiq turibdi. Oy, mana aka, qani? Bizga masalan borku, mana shu savdo qilyaptimi? Savdo qilyaptimi? Do'konini buzish kerak bo'lsa? Buzmaymiz. Yo, yo, yo. Buzamiz aytganmiz. Iltimos, bitta narsani aytaman. Buzish kerak bo'lsa, yo'llarini topasizlar. Men sizga bitta yo'lni ko'rsatdim hozir. Yo, uni mayli to'g'irlab qo'yadi. Bu savdo qilayotgan do'konni oldiga kelasiz, shuni aytasiz, soliqni jo'natasiz. Agar chek urmayotgan bo'lsa, shtraf qilib tashlaysiz. Aka, buni ham o'sha sizga murojaat qilgan xalq musor tashayapti. Sizga murojaat qilgan xalq meni choylab tashayapti. Buni hokim yo boshqaga musor qilib tashayotgan yo'q. Kechirasiz aka, xalq agar hukumatga kelib suvda aka mana shunaqa qilib o'tirgan bo'lsa uzr aka. Shotchik ham yo'q aka. Zamonaviy deyapsiz-ku, zamon talabiga deb. Ha, endi etap bilan bo'ladi-da, etap bilan bo'ladi. Siz necha yil bo'ldi o'sha yerda hokim bo'lganingiz? 3 yil bo'ldi. 3 yildan beri shotchik qo'yilmagan aka. 3 yildan beri shotchik yo'q aka. Siz zamon talabini aytasiz. Men aka, meni ismim Otaxon man aka. Men Termizda bor-ku, mana shu Surxondaryo bo'g'iyosida hammasini tushunib chiqaman. Ke, yaxshi taniyman. Yaxshi taniyman sizlarni. Mana shu narsani bo'g'iyosida hamma joyga talab qilaman. Men chunki davlat. To'g'ri, to'g'ri aytayapsizlar. Mana bozorga boramiz. Bozorda chek olayotganini men zaps qildim. Chek olayapti-da, lekin chekchi, chekchi chek bermayapti. Nima uchun? Hamma jurnalist bir xil emas-ku. Mana siz realni holatda olyapsiz, to'g'rimi? To'g'ri. Bir xil jurnalist bor, manfaat yuzda ishlaydi. To'g'rimi? Bilmayman-ku, o'zi ko'chaga chiqqandan keyin meni to'g'ri-da, to'g'ri-da. Shuning uchun siz ham hokimlar deyish kerak emas. Yo'q, hokim. Agar men sizdan qo'rqib qochgan bo'lganimda, eng yaxshi variant aytardim men. Yo'q deb yubor derdim. Lekin men tushib keldim. Rahmat tushganingiz uchun. Savollar bo'lsa, hech qachon mana nomerimni yozib olishingiz ham mumkin. Yo, men bormayman deb, men bugungi rejam bor hozir aytibman. Men hozir rejam, men vaqtni sizlarga ajratganim, sizlar ko'proq narsani yoritasizlar. Shuning uchun men sizlarga tushganim shu. Qochib ketgandan sizlardan foydasi yo'q. Foydasi yo'q uni. Zarar bo'lsa zarar, lekin foydasi yo'q. Xohlasanglar, nomerimni yozib olinglar.